arkadaşlar, sizler bilan Dream ve bu mening do'stim Hacker. Va bugun biz bu vakanmagan o'yinini o'ynaymiz. Mazza qilib uxladim. Vay. Obunachilar. Shu shomanda. Voy, yangi qo'shni ko'chib kelibdimi? Siz kimsiz? Voy, salom. Salom. Nima? Mening ismim Dream. Seniki-chi? Meniki Boy. Basening bor ekan ha. Ha. Ko'mir. Kimni bo'lamda? Bittasi. Kimmiza? Kimni bo'ldi? Menga ish kerak. Sizda ish yo'qmi? Yaxshi. Bu yerga lava qo'yibsizmi? Yaxshi, bunda men boshladim. Axir bu yerda bittagina sabzi pishgan ekan-ku. Ekib chiqdim va bitta sabzi qoldi. Bu sabzini nima qilay? Hozir. Voy, bu go'sht. Yaxshi. Voy, nega urding? Menda hali kam. Men yangakman. Obunachilar, obuna bo'ling. Go'shtni pishirib olamiz. Ish bor devdingizmi? Ha, bo'ldi. Uyingizni ko'rsam bo'ladimi? Bu yerga sabzi qo'ygan ekansiz. Bilmay olib yubordim. Tayyorlab qo'ydim. Voy, tiringiz ham bor ekan-ku. Voy, bu jundayam go'zal. Men unda uyga ketishim kerak. Axir kechga zombilar bo'ladi. Yaxshi. Siz yotavering. Tak. Assalomu alaykum. Siz yarim tunda nima qilib yuribsiz? Men qo'rqib uyg'onib ketdim. Men uyga ketdim. Men yotdim. Tashqarida nimalar bo'lyapti? Babas.
Oy zombie. Men uni solishga yordam berdim. Menga axir ish haqqi bering. Avval ishlarni oxirigacha bajarganing yo'q. To'xta, hozir senga ish topib beraman. Ularni o'ldiraymi? Yo'q, shart emas. Yigiting, sen qayerdan kelding? Mana. Senga sabzi kerakmi? Yo'q. Men mollaringizni o'ldiraymi va go'shtini olib sizga beraman. Yo'q. Qo'y turibdi eshikning og'ziga. Neyse tashqarida tovuq ko'rdim. Qayoqqa ketyapsan? To'xta, senga ish bor. Oy, nega urding? To'xtasang hali. Men urmadim, bosilib ketdi. Mening tovuqimni go'shtini olib olibsiz. Qaytaring. Hozir qaytaraman. Sen savolimga javob ber. Sandiq nega o'zingizni ochiq? Men qayerdan bilay? Voy, stek. Voy, tovuq. Uyingizga pishirib olsam bo'ladimi? Voy, ko'miringiz yo'q ekan-ku. Ko'mir hozir. Men sizni uyingizni aylanay. Nega urdingiz? Shunchaki. Hey, sandiqdan nima olyapsan? Hech narsa. To'xta, hozir senga ovqat tayyorlab beraman. Yaxshi. Voy, men bir kishiga yasashim kerak. Yes, hozir pishirib bo'lmas ekan. Yaxshi. Sizning tug'ilgan kuningiz qachon? Mening tug'ilgan kunimmi? Nega kerak edi senga? Sizning tug'ilgan kuningizga sovg'a olib bormoqchiman. Mening tug'ilgan kunim yana 5 kundan keyin tug'ilgan kunim bo'ladi. Yaxshi. Qanaqa sovg'a o'zi? Bu syurpriz. Ha, mayli. Voy, shunga pazda yersak keldim. Voy, men zaharlandim. Voy, uyimda nima bor? Bilmayman. Tepadan chiqib ketdim. Uyim bunchalik meni ko'tarmas ekan. Iltimos obunachilar obuna bo'ling. Menga qara, basseyn tarafga qara-ver. Qarab turibman. Shunday qilib vaqt ham tez o'tib ketmoqda. Sizning tug'ilgan kuningiz ertagami? Ha, billa ertaga. Yaxshi. Mayli, ozroq uxlay, ertaga tug'ilgan kunim. Mayli. Xayr, sen ham uxla. Yaxshi. Men sizning uyingizga o'g'irlikka tushmadim. Mana menda hech narsa yo'q. O'ldirsam ko'ramanmi? O'ldiring, mayli. Oy, nega urdingiz? Yaramas, narsalarni olgan ekansan-da deyman. Ha, bu mening tug'ilgan kunimga deb yiqqan narsam edi. Voy, mana narsang, zo'l. Shunday tekshirib ko'rmoqchi edim. Voy, qilichim menga tushib qolibdi, ushla. Senga almas qilich beraman, ushla. Rahmat. Oy, nega oldingiz? Agar senga qilich bersam, meni o'ldirib qo'yasan, shuning uchun almas beraman. Oy, bu nima bu? Ha, ushla.
Taylang. Ko'rding? Bu Zumrad-ku. Mana emas. Ikkalasiga ham 6 ta berdim. Me- Mana pechkani ursang narsalar bu ishlar. Menga ish bermaysizmi? Men senga yordam beraman. Mana bu yerda narsalarni o'sib qolibdi. Огородgacha. Voy skelet. Hozir boryapman va men uni o'ldirishga yordam beraman. Voy, dahshat urdi meni. Va men orqadan hujum qildim. Va men uni o'ldirdim. Men bu skeletni nazarda tutmadim. Ana bu skelet aytyapman. Uni ham o'ldiramiz. Men o'ldirib oldim. Yaxshi. Hali bular pishmabdi-ku. Birikta pishganlarini esa men olaman. Meni kut. Hozir chiqibman. Va qaytib chiqaman. Axir siz pishmaganlarini ham olyapsiz. Va biz ekib chiqamiz. Ne bo'lyapsiz? Ikkita ushladik. Voy. Sabzlar menda qolmadi. Yaxshi. To'xta, mana sen. Nega ketyapsan? Taylang. Bunda ekib chiqaman. Men uxlay. Tezroq, sen tezroq ishla. Yaxshi. Axir sabzi yetdi. Men bu yerga ham ekdim. Men bo'ldim. Sabzini taylaymi? Voy, basseyningizning ichiga taylab yubordim. Axir bugun sizning tug'ilgan kuningiz edi. Albatta. Unda men sizga sovg'a olib boraman. Uyingizga yuring. Va mana key. Yana orqangizga tayladim. Kam bo'lsa ham ko'p o'rnida ko'ring. Uyingiz juda go'zal. Menga bir achchiqroq go'sht olib maza qilib. Hozir mana key go'sht. Men kravatga bo'laman. Qarang, go'sht tayladim. Buni ye va yot. Va ha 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 ha. Voy, eshik. Va sen mendan ko'radiganingni ko'rasan. Sening yovbaradi. Va men aytamanki, sening uyni o'g'irlab ketishdi deb aldayman. Men sening uyingni buzaysan va tomosha qil. Boy, uyingizga o'g'ri tushdi. Nima
Uyingizning orqasini sindirib ketishibdi. Zarar ko'p bo'lmagan. Mashina sindirdimi? Ha, men uni urishga ulgurmadim. Siz yotib dam oling, ertalab uni topamiz. Yo'q, men hozir uy quraman. Unda men sizga yordam beray. Voy, zombi. Voy, uyingizga yana o'g'ri. Nima? Sizning narsalaringizni yana urib ketdi. Men uni urdim va u o'ldi. Yo'q. Faqat bitta ishingiz yo'q. Ha. Men seni yo'q qilaman. Kelgan joyingga ket. O'g'illasizlar, sizlar bilan Bobokambag'alning ikkinchi qismi ham tugadi. Xayr.